Qanday, yaxshimi, zo'rmi? Bugun kartangizga 2000 so'm tayladim, boshqa javob ham bermaysiz. Nima gap-e? Ma, qara, senda pul yo'q edi-ku. Necha kun zarlab yurdim, 1000 so'm topa olmadim-a? Ayol kishi yo'q-ku, yo'q. Ismoina, o'zingiz bilasiz-ki, shu ayol kishining ko'ngli nozik bo'ladi-da. Ova yo'q deb bo'lmasa. Siz erkak kishisiz, o'zingiz bilasiz, qo'yna. Endi uyat bo'ladi. O'z tushunayotgan bachchasiz-da, na. Ol samr elektrik qanday? Qanday yaxshi? Sen ham ko'chaga chiqaqi, uyda tuxum bosib yotmaysan. Nasib ham to'g'ri, har xil savol beravermagin. To'xta, to'xta. Buni qo'y, gapira beradi. Problema nimada? Problema keladigan bo'lsa, bilasanmi, avtonomni yaxshi ko'raman. Shoqa ana shaharliklaring bor-ku, kesib diyor. Shol hech ketmaydi. Dum dergeshvon, ha, sholaki ishga ketib qolmasin. Buncha qap chiqib ketmaydi, iltimos. Buni loji bor. Bar bo'lsa, chiqib ketmay shuni. Onun ülkesini oylayıp jatma, onu bizge koyup ver, bu olmaz. Yok, kesinlikle şunu yapma. Dostlar kaçan öylenemez. La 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 la. Kaçan geçe öylenemez. La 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 la. Ketishda yosh ham o'tib yo topolmay qiynalamas har kun ko'chalarini kesarmiz o'zimizni yo'y Qachongacha o'ylanamiz Shu ketishda yosh ham o'tib Yo'l topolmay qiynalamiz Musofirga ketmasim Menga yoqqani Endi yo'qdir hech bir bahona Musofirga ketmasimdan Bir go'zalni topingsiz ona Sizga yoqsa menga yoqqani Endi yo'qdir hech bir bahona Bo'ldi tamom o'ylanamiz Qachongacha o'ylanamiz Ketishda yosh ham o'tar